bismillahi vassalatu vassalam ala rasulillah va ba'd. Ko'chada yurganda o'shanaqangi bachchavoz geylarni ko'rsa yoki haqiqatdan ham undan ham yomon odamlar, masalan bu geylikdan ham yomon ishlar bor. U nima? U shirk, kufr. Masalan, o'tyapsiz, bir odam kufr ishni qilyapti, uni o'ldirsa bo'ladimi? Yoki bir odam o'g'irlik qilyapti, ushlab qo'lini kesib tashlash kerakmi? Yoki boshqasi zino qilyapti, ushlab toshbo'ron qilish kerakmi degan masala. Bu narsalar hududlar deyiladi, o'sha shar'iy jazolar. O'g'rini qo'lini kesishlik, o'sha bachchavozni ushlab turib uni o'ldirish. Bachchavozni hukmi fuqarolarda ixtilofi bor bunda, lekin rojih qavlda u qatl qilinadi. Bachchavozlik qilgan odam shar'iy jazosi qatl qilinadi. Xuddi shu jumladan sehrgarni jazosi qatl qilishlik, zinokor odamni jazosi agar uylangan bo'lsa toshbo'ron bo'lishligi, uylanmagan bo'lsa 100 ta jalda urishlik, aroq ichgan odamni jazosi 40 ta jalda uni urishlik, 80 ta jalda, oldin 40 ta bo'lgan, keyin 80 ta. Bu siyosat uchun deyiladi fuqarolarda, ba'zilar had deyiladi ixtilofga ko'ra. Bu jazolar bular kitabul hududda biz uchun ma'lum bu narsa. Endi mana shu jazolarni kim bajaradi? Bu jazolarni kim bajaradi deganda fuqarolar bir ovozdan aytishadiki, buni bajarishlikda albatta bunda valiyul amr, ya'ni musulmonlarni amiri bajaradi bu narsani, musulmonlarni boshlig'i bajaradi buni. Ya'ni buni hukumat o'laroq qilinadigan jazolar bular. Ya'ni buni shaxs o'laroq, shaxsni o'zi bajaravermaydi. Ba'zi ishlar bor, odam yolg'iz o'zi bajaradi. Masalan, namoz, roza. U jamoat roza tutadimi, namoz o'qiydimi, sizning ishingiz yo'q, o'zingiz o'qishingiz kerak. Ya'ni namoz o'qiysiz, roza tutasiz. Ba'zi ishlar bor, jamoat shart, ya'ni ko'pchilik bo'lmasa qila olmaysiz. Shulardan biri juma namozlari. Juma namozini jamoat bo'lmasa juma bo'lmaydi. Yoki hayit namozlari. U katta bir jamoat yig'ilmasa hayit bo'lmaydi. O'sha uchun ham jamoat yig'ilsa keyin bo'ladi bu namozni. Namozlik o'zingiz qilishlik kerak bo'lgan shartlardan tashqari yana boshqalarni ham sharti bor. Endi ba'zi ishlar borki, uni bajarishda qozi bo'lmasa bo'lmaydi. Mana shu ishlarni biri qozi bo'lishlik kerak bo'lgan ishlar hududlar, mana bu odam o'ldirish, o'g'rini qo'lini kesish, zinokorni toshbo'ron qilishlik, aroq ichgan odam 80 jalda urishlik, tuhmatchini 80 jalda urishlik, ko'chada mana shu fosiqlarga jazo berishlik, ta'zir berishlik, mana bu ishlar, mana bu hududlar, ta'zirlar, mana buni kim bajaradi? Buni qozi bajaradi. Chunki agarda qozi qilmaydigan bo'lsa bu ishni, masalan bir odam bittani gey deb uni o'ldirsa, uni aka-ukasi kelib turib buni o'ldirib ketadi. Keyin buni qavm qarindoshi borib ularni o'ldiradi, o'rtada katta bir urush boshlanadi. Katta bir janjal urush boshlanadi. Ya'ni bu shariat uni insonni o'zi asli qonini saqlash uchun kelgan shariat qon to'kilishlikka sabab bo'lib qoladi. Qonni saqlash uchun kelgan shariat qon to'kilishlikka sabab bo'lib qoladi, Alloh asrasin. O'sha uchun ham bu narsada juda ham, ya'ni fiqh bilan, ilm bilan amal qilishlik kerak bo'ladi. Hech qachon shoshqaloqlik bilan odam o'zicha o'zi hukm chiqarib turib, men shuni bajaraman deb, mana yerda bir geyni ko'rsa uni bunday qilaman, buni ko'rsa bunday qilaman deb. Undan kattalari, masalan, u bachchavozligidan ham yomoni, masalan, shirk, kufr. Buni hamma tan olayotgan narsa. Ammo o'sha shirk kofirlarni ko'rgan taqdirda ham ularni o'zi jazosini, ularni ishini, masalan, murtadni jazosini, masalan, bularni berish uchun albatta qozi, davlat rahbari qilish kerak bo'lgan narsalar. Agarda u shartlar topilmasa, siz bilan mendan soqit bo'ladi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo aytadiki, sizlar alaykum anfusakum, iymon keltirganlar, o'zlaringni bilinglar degan. La yadurrukum man dalla idahtadaytum. Agar sizlar hidoyatda bo'lsalaring, o'zlaring to'g'ri bo'lsalaring, adashgan odamni adashligi sizlarga zarar qilmaydi. U geylik qiladimi, u boshqa ish qiladimi, o'zingiz to'g'ri bo'lsangiz sizga zarar qilmaydi. Ya'ni bu degani hech kimning ishi bo'lmasin, yuraver degani emas bu. O'zing to'g'ri bo'lsa degani, siz o'zingiz qilish kerak bo'lgan ishni qilishingiz kerak. Qilish kerak bo'lgan ishingiz, siz o'zingiz solih bo'lishligingiz va muslih bo'lishligingiz, muhsin bo'lishligingiz. Ya'ni o'zingiz solih bo'lgandan keyin boshqalarga o'sha salohiyatni o'tkazish, da'vat qilishlik, odamlarga tushuntirishlik. Fattaqullohi mastatotum. Qo'llaringdan kelgancha taqvo qilinglar degan. Ya'ni mana bu narsaga agar harakat qilaversa odam, qo'lidan kelganini qilsa, qo'ldan kelmaganiga Alloh subhanahu va taolo uni so'ramaydi. Balki men juda ko'p aytaman shu misolda, hali Ibrohim alayhisalomga o'tga tashlagan paytda chumoli og'zi bilan suv tashiganligi voqiyasini. Agar bir hayvonni nimasi bo'lsa ham, hikoyasi, cho'pchak bo'lsa ham, ibratga, ya'ni tushuntirish uchun misol uchun aytaman men buni. O'sha nima chumoli og'zi bilan suv tashiganda, chumoliga sen bu tashigan suving nima bo'ladi? Ibrohim alayhisalom yoqish uchun qancha o'tin to'dilib, qancha katta gulxon yoqqan ular. O'shanda chumoli aytgan ekanki, bilaman bu o'chirmaydi, lekin men Ibrohim tarafdaman. Shu tarafim aniq bo'lishligi uchun qilaman degan. O'sha uchun ham mo'min kishi Alloh va Rasuli tarafdami? Alloh va Rasulining buyrug'ini bajarsin. Buyog'i ishlar bo'layapti, bo'lmayaptimi? Natija nima bo'layapti Allohdan?
biz Alloh va Rasulining buyrug'ini bajarishligimiz kerak. Shuning uchun ham buni yaxshi tushunib amal qilishligimiz kerak. Ya'ni namoz, ro'zalarda odam o'zi qilaveradi. Va ba'zi ishlarda jamoat bo'lib qilish kerak, juma, Eid namozlariga o'xshagan. Ba'zi ishlarda qozi bo'lmasa bu ishni hech kim bajarmaydi. O'g'rini qo'lini kesishlik, hududlar mana shularni albatta qilishlik uchun qozilar shart bo'ladi. Bu hamma fiqh kitoblarida, hamma mazhablarda aytilgan so'zlar. Allohu a'lam.